Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shopping videomiz sotiladigan ishtona. Ikkitasi bo'g'oz, bittasi sigir, keyin bitta Greyford bo'zaymiz. Shular narxini aytib o'tiladi. Videoni ham oxirigacha kuzatib boringlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun, sanamiz 18 noyabr 2022 yil. Bu videoni ko'ryapsizlar, manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar. O'zi yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, ko'rib turgan nomlaringizni oxirida o'zaga aytib o'tiladi. Bo'g'oz deganlarga malla manaqa boshqa nimalar tiniqlaridan. Ikkalasi bo'g'oz, yaqin bo'g'ozlardan to'g'risi bugun yoki ertaga tug'ib qoladi. Bu Qirg'izistondan kelgan sigir. Qirg'izistondan kelgan sigirlar. Shularni narxini o'zlarini qilib aytib o'tiladi. Keyin sog'ib ko'rsatib beramiz. Qani bo'lsam boshladik. Ukamizdan to'g'risi chiroyli. Boshqachalari bo'ladi sigirda ham bo'g'ozlarni arzon qilib beringlar. Yoshlaridan. Qani boshladingiz. Qirg'izistondan kelgan sigir. Polvon ekan lekin. Jonivor haqiqatda e'tiborni ko'rib turibsizlar. Bolasi novosmi? Novos. Bolasi novos. Bolasi 6 kunlik, bolasi ola puli. Oyoq qo'l uzun. Novos bolasi. Nechinchi bolasi? 2-chi. 2-chi bolasi. Yonida bolasi, 2-chi bolasi. Yuragi ot yurak. 6-dan. Yuragi 6 ta mana ko'ryapsizlar pechatlarini ke qilib yozib qo'yilgan. Ke qilib yozib qo'yilgan jonivor. Qulonlari, qulonlarini qirqilgan o'zi shved chiroqligidan, yillari oppog'idan. Qirg'izistonni shvedidan deganlarga Qirg'izistonni boshqachasi shvedidan. Usti qancha sog'layapti hozir? Hozir 12 litrga chiqdi. Hozir kunda. Hozir kunda 6 kunlik bo'lgan bo'lsa bolasi 12 litr sog'layapti. Yana bir 10 kun, 15 kun yoki ochiladi yana, dog'lasa. Ochiladi. Lekin yapalakmi? Yo'q, zo'r, xudo xolasi. Yerga yaqin yapalak bo'yishi 1.5 bilan bo'lsa. Sifatligi kam. Kam, o'ziga qara hamma xudo xolasi. Lekin polvon. Polvonligi polvon, uzunligi ham uzun. Oyoq qo'li uzun ekan. Inasini o'zi ham uzun lekin. Gazlar Tailand ko'rsatib qo'ysam ko'pchilik so'rayapti, haydan ko'rsatib bering deganlarga. To'rt joyda. To'rtta joyda haqida chiroqli. So'ngal yo'q ekan, chiroqli ekan. Pulini yaqin qilib aytaring kelishdi. Puliga 17 yarim ozgina kammi? Kam bor. Dastakasi bor-a? Vodiy bo'ylab dastakka qilib beramiz. Uzoqlarga kelishiladi. Uzoqqa ham qilib beramiz, kelishadi. Kelishiladi. Vodiy bo'ylab dastakasi aytilgan narx ichida 17 million so'm kam bor. 17 yarim. 18 emas, 17 yarim ozgina kam. 17 yarim kam bor. Agarda misol uchun O'zbekiston bo'ylab uzoqlarga bo'lsa, kelishiladi, faqat kelishilgan holda sharoit bor, ovoz berishga telefonlashaverasizlar. Narx-navoni solishtirib olishaverasizlar, qimmatlayotganim yo'q. Ko'rinishda gap yo'q, ko'rinib turibdi o'zi. Bos turibdi. Katta mol beradi deydi, katta molni qochirib yuboradi. Sifatini qarang. Sifati ham, e'tiborchi ham kuchli, suti ham yaxshi. Sotishi bor. Oq tumshuq deganlarga oq tumshuqdan. Oq tumshuqlar to'g'risi. Qo'yoq. Qo'yoq suti. Kallalama, shoqir razbellari. Shoq kelishgan, o'zi yarashib turibdi jonivor. Turishini ko'rib tursangiz, g'oz turibdi. Telefon qilaverasizlar, kelishtirib arzon qilib beriladi. Shved, Qirg'izistonni shvedidan deganlarga, polvondan deganlarga to'g'risi. Menga ham telefon qilishardi, biz bozorimizga chiqmayapti, shunaqalardan bo'lsa aytib o'yin deganlarga akalarga tavsiya qilib qolaman. Yo'qadigan bo'lar ekan lekin, polvon ekan to'g'risi. Jonivor tiniqidan ekan. Telefonlashaverasizlar, sog'ib beramiz bu jonivorlarni. Sigirni ma'lumot yetarli bo'ldi, ko'ramiz. Lekin sog'ib, shvedda sog'ib beramiz oxirida. Yo'q, oxirida emas, hozir ularga aytib bo'lib. Xohlasa ko'rib turibsizlar, bitta sigirimiz. Polvonadan ekan lekin. Polvon ekan qandaycha orqalar karapkalari ham joyida, polvonligi ham polvon. Hamma yo'q zo'r. Bolasi ham erkak ekan. Bolasi novos deganlarga haqiqatdan novosidan. Endi bo'g'ozlarga. Bolasi novosidan ishqozlari ko'p. Shunga o'xshagan polvon bo'ladi bolasi ham novos. Endi navbatdagi molimiz bo'g'oz. Bu ham shu shved. Bugun yo'q ekan. Yo'q bo'lsa bugun o'zi ko'nib qizarib qolibdi endilar. Bu nechinchi sinf tug'adi? Birinchisi. Kuragi 2-ta. Kuragi mana 2-ta endi bo'lyapti. Keyin oralari endi kengayibroq turibdi. Birinchi bolasi. Endi buni ham sigir desak xohlasa bo'laveradi. Sizlarga kelguncha borguncha balki tug'ib, xohlasa 5 kaz yetib borsa bolalari bilan zo'r bo'ladi. Ustalari ham katta-katta. Birinchi bolasiga lekin tagi zo'r. Tagi to'g'risi original holati nima desa o'zi borini ko'rinib turibdi. Bu bo'g'ozlarni bilasizlar, dimlanmaydi, netilmaydi. To'lib ketadi. To'lishi ham mumkin lekin. Bo'shayotibdi. To'lishi mumkin lekin. Bundan kichik emas, bundan katta bo'lishi mumkin. Jonivor o'ta yuvosh ekan. Birinchi tug'ishi shunchalik ekan. Xohlasa birinchi bolasiga o'zi oldilari ham, ko'kraklari ham anaqa u to'shlari ham tushib turadigan bo'lar ekan. Jonivor chiroqli ekan. Endi bu kunlik qolgan xohlasa. Hozirgindan ko'yil dalroq birinchi bolasi ko'chat deganlarga oq tumshuq oqqalar. Shu boshqacha shvedlarni bu ham chiroqli oyoq qo'li. Tozasidan ekan. Oldirqasi tekis. Endi buni tug'dirib beringlar xohlasa. Tug'dirib beramiz. Tug'masam olib beraveramiz. Tug'masam olib beraveramiz. Lekin bugun ertaga tug'adi. Xudo xolasa tug'adi. Kelishib qolsalar tug'dirib beraveraveradi. Buni yaqin qilib aytavering buni ham pulini. 17 million so'm ozgina. Kam bor-a? Xudo xolasa mana 17 million so'm shu bo'g'ozga aytyapti. Tug'ilgandan keyin ham xudo xolasa kelishib qolsalar
Endi yaqini kelishib olasizlar, baraka o'p bo'lsa. Baraka o'p bo'lsa shu barakada qoladi, xolasa. Endi kelishib olsalar, yaqin ozmas bir ikki rasisi qilsa. Sut beradi. Lekin to'g'risi bu bugun tug'ilganga o'xshaydi, jamila. Chiroqlimon. Sut ko'proq beradiganga o'xshaydi. Sut ko'p beradigan molni ozgina-ozgina qonallashadi. Chiqishda sutida to'llari ham, yellalari ham chiroqlar ekan. Kelishtirib beringlar, telefon qilaverasizlar o'zi ham. Bu ham g'ozigim bilan parakanda. Faqat farqi Qirg'izistonlik bilan O'zbekistonlik, bu mesni bo'lsa kerak. Chiroqlar ekan. Lekin bu yosh. Janoba. Faqatda ayoqlarni ko'tarib turibdi janoba. 17 million so'm aytildi. 17 million so'm ozgina kam bor. Dastlabki vodiy bo'ylab uzoqlarga kelishlar. Telefon qilib. Qabellorada. Bolalar haqiqatda kallasi Novoskalarga o'xshagan. Birodarlar shunaqasidan ekan janoba. Chiroqlarni telefonlashtirasiz. Albatdagi 3-chi molimiz, bog'ozimiz, bu ham kuraga o'xdi. 8 ta to'lgan yo'qardi. 8 ta bo'lish. Mana bu ham yoshida. Bu ham ekinsin tug'adiganda. Bu 3-chisimi yo'q. Yo'q. 3-chisi bu. 3-chisi 8 ta endi bo'lyapti dedilar. Bu ham hozirgina qay bo'y, lekin uzunligi uzun. Bu ham yapalaqlik, yapalaq ekan. Aynan qolaman deganlar. Rangi bebaho. Endi bu ham mana shu mallar shved desagan bo'lardiganlarda, mana shu eston mallar tortib ketadigan ranglar dedilar. Uzunligi o'ta uzun. Qaymoq yediga olaman. Qaymoq yediga olaman, shuni olaman. Buni xolasi qaymoq ko'pidan-a. Yelanib turibdi qilsa qaymoq. Faqat o'zi bilan turibdi, rangi ham tiniq, lekin haliginaqa qayda yo'q, rangidan emas ekan, rangi tinig'idan. Bu yo'q edi, aka, xudo xolasi. Bu ham kunlik qolganda qopdi-da. Bu ham 3-4 kun tug'ib bo'ladi. 3-4 kunda atrof tug'adi, o'zi yelanib ancha to'ldirib bo'pti. Solsa kerak. Bo'shadi-da. Bu nolningisi qancha sut bergan ekan? 12-13 litr bergan. Bergan-a u nolningida. Yuvoshlangan ko'rib tursa, endi bog'ozlarni bu shu turishdan ko'rsatib qo'yapmiz. Mana chiqsa biziki. Nuxlasa o'ta yuvoshidini. Ayb bor, narsa sotilmaydi. Nuxlasa bu ham sut bo'lishi bo'yicha yaxshi, uzunligi uzun ko'rib tursa, uzunligi joyida. Bo'yi ham etvoshi ham joyida, sana bardi. Rangi qanaqa? Rangi tiniq. Nima qatdi? Sariq bo'lib sariq emas. Bilyapsiz-ku, chiqmayapti rangi. Chiroqligida. Rangi tiniqda aka. Chiroqli ekan lekin qatta. Yem ichishar ekan mana. Mol layib yo'q, xudo xolasa. Hech qanaqa xudo xolasa shunchalik o'radi, endi mol bo'lgan. Odam tanlamaydi, ha? Mana. O'ta yuvosh ekan jana. Buni buni ham sutga deganlarga, qaymoq ko'p deganlarga kelishtirib bering, yaqinroq qilib. Pulni. 17.5 berishdi. Kam bor? 17.5 million so'm kam bor? Kam bor, kelishtirib beramiz. Dastlabkamiz bor. Dastlabkasi aytilgan, hammasining ichida vodiy bo'ylab 17.5 million so'm kam bor. Bu ham yo'lida bolasi bo'lsa, aka 19 ham aytilishi mumkin, 20 ham deyish mumkin. Yaqin endi xudo xolasa mana. Bu voz hisobiga aka shunaqa. Buni ham lekin kelishib olsa to'ldirib ham beraveradi. Kelishib olmas qolibdi-yu. O'ylanganlarga yoki sharoiti yo'qlarga, o'zi Rossiyada turib o'ylanganlarga ham xudo xolasa sharoitlar bor ekan, to'ldirib berish bilan kelishaveradi ham. Ish o'tirishda ham sotilaveradi ham. Telefon ham keladi aka, bunaqa bo'lsin. Telefonlashaverasizlar, kelishtirib, o'zi uzunligi yuz joyida, orqalar karokalari ham joyida, beli ham beldo. Uzun bo'lar ekan. Telefon qilaverasizlar. Boshqachasidan haqiqatdan. Qaymoq ko'pligi aniq, lekin to'g'risi shvedlardan qolishmaydi, o'tsa o'tishi mumkin, lekin bular. Bu rangdagilar. Rangli. Chiroqli ekan. Karokkasi. Bu holva ekan. Nolasi soladi. To'g'ri. Telefonlashib arzon qilib olib qo'yinglar, mana yaxshi mollar, bo'g'ozlar. Kunlik qolgan bo'g'ozlar. Qo'shib o'ylanglaringiz, to'ldirib beraveradi. Bo'g'ozlar xillar ekan, rostdan ikkili bo'g'oz ham. Yillar ko'p tursizlar, o'zini bor yelantiribdi janavarlarni. O'ylanganlarga bemalol ekalasi ham kuchli bo'g'oz ekan. Yaxshi sigir bo'ladi ekalasi ham. Mana o'zi ko'chatish bo'g'ozlariga. Dastlabki qilib beriladi. Tug'dirib ham olib beraveradi, xudo xolasa o'ylanganlarga. Kelishib olsalar, xudo xolasa. Yaqin, xudo xolasa. Kelishib beriladi. Mana endi navbat oxirgi molimiz mana Greyford ishqozlariga xunajinida. Buni tagini ko'rsatib berdi boshida. Tagini ko'rsatib berdi. Tagi lekin bo'zayibcha bo'lsa ham to'g'risini tagi ochilib turibdi. Yelini to'g'ri bo'lashi sigir. Yaxshi sigir bo'ladi shu mola. Bu necha oylik ekan? 3 oy 10 kunlik. 3 oy 10 kunlik bo'lgan. Toza Greyford shekilli? Toza. Toza Greyford rangi ham tiniqidan ekan. Xunajin. Buni shaqa chiqarmikan, chiqmaydimi? Chiqsa kerak. Chiqsa kerak, kuydirilmagan. Yeb ichishi zo'r. Yeb ichishi bunga suchatmasa? Kerak emas. O'tiveradi. Yenda ham suchatadi badanda. Bular bularga to'g'risi kerak bo'lsa narigi mollardan ko'ra ham xora bo'ladi. Greyfordlar to'g'risi yeb ichishiga ancha-muncha mol yetmaydi. Gapni ochig'ini aytganda. Bitta mana shunaqa xunajinmi, novosami tashlab qo'ysalar uyda. Qo'chqorni pulga aka pul ham. Atotlarga to'yib bo'ladi, keyin atotlar tozalab ham turadi, to'g'risi. Bunaqa. Qo'lsa ham bo'laveradi. Boqib-boqib anaqa qo'rsa ham bo'ladi. Har yerda. Go'shtga ham, sutga ham ular ham kuchli hisoblanadi. Go'sht bo'yicha ham ular
Ancak şimdi malını otağı tutuyoruz. Üstü yönelmişti. 3 ay 10 günlük oldu. Geri Ford. Taze geri Ford'a gelip. Hone acelinden. Destek takı veren vadi böyle. Vadi böyle destek kesi var. Yürüstü. Bu ne sağlamlığı gibi ayıbı yok ama. Doğru. Meşitten hem doğrusu körünü yap. Benim körünü yap gözüm gibi doğrusu. Yelin. Acil artık. Kemeri. Kemeri de bilmem. Polon bulasın. Hı-hı. Bu ne yapacağım? Bana bak. Bunu hem geliştirip, etonu yapın lan yakın kılın. 4,5 milyon. Kem bora? Çiçek kem bora. 4,5 milyon son kem bora. Bir de bu lekin pol o'n ekan. Sog'lomligi bo'ldi. Xullas, sog'lom ko'rinib turibdi, joyida hamma yo'q. Ko'rinishda umuman nuqsoni yo'q. Sistemga bo'lsa, yangi 3,5 milyon, 4 milyon bo'ladi. Nima qatta? Bu polvon keyin teng bo'lib zotdor Griffordlarda. Kelishtirib, vodiy bo'ylab dastakasi bilan qilib beriladi. Telefon qilsalar, endi anomallarga qo'shib olaman sizlarni. Yana ham arzonroq yetib boradi, arzonroq ham dorisi kelishib olasizlar. Hozirdan yilinlari tirish-tirish bo'lib ajratib dedi. Ko'rmaganlar ko'rsatib beradi. Dedi, telefon qilasizlar, yilini ham yaxshi sigir bo'ladi. 4,5 million so'm. Kelishtirib olsam, rangi tiniq ekan, lekin toza Griffordga o'xshayapti, janob. Mana menimcha ma'lumotlar yetarli bo'ldi, sigirlar sigir sotib beramiz. Menimcha bo'g'oz ishqoziga, bunaqa ko'chat xonajin ishqozlariga boshqachalaridan ekan. Uchala hammasi. Hammasi sifatlari zo'r ekan. Bemalol tavsiya qilaverasizlar, tanishmishlarga tavsiya qilsa arziydi bemalol ekan, to'g'risi. Yo'qadi bemalol, tanishmish. Qanday shurolar haqiqatda. Jon sovib turish o'rnida. Bu to'y yosh ekan, haqiqatda. O'ta yuvosh. Tarvo qilmayapti, do'g'olasa bo'g'ozigida sigirda ham shunaqa bo'ladi. Aka, u do'g'olasa garantiya beramiz, ham yo'q. Sotib turib, yo'qolib qolishi yo'q. O'z bilasiz. Ishonan, imon sotamiz aka. Telefonlar so'rasizlar, bo'g'oz ham mana o'zini tutaylar. Katta-katta menimcha ham to'ladi-yu. Men sigirni sotib beramiz. Qiziqqanlarga sigir sotib beramiz. Mana sigirni idirishni boshladik. Bolalar lekin oyoq qo'li uzun bo'libdi. Bolasi o'ta zo'r. Oyoq qo'li uzun. Katta novos bo'ladi. Inasidan kattaroq bo'ydor novoz bo'ladi, xolasi. Xolasi xudolarga to'lab oladi. To'lab oladi, xolasi. Sigirni men sog'ib beramiz. Mana sog'ishni ham boshladi. Qo'shqonni shetiga ishlaydiga. Ha, bu zo'r ekan. Ha, bu o'tadi. Bir xil bo'lsa ham. Vaznlab chiqadi. Ha, bu ham tutalar ham sog'ishi qulay ekan, bitta joyda. Ayol kişi, erkek kişi tanlamaydi ha, xolasa. Yo'q, men ko'rib turibman. Siz yuvoshligi haqiqatda. Yuvoshligi lekin konkret haqiqatda yuvoshligi joyida. Men hozir o'ylar ekanman buni. Lekin mol tiniq. Sana va parvo ham qilgan ekan to'g'risi. Endi Qirg'iziston sigirlari yuvosh ham bo'ladi. Depeni ham molaga biz chiqarmaymiz-da. Xolasa chiqarilmaydi. Orqa tomondan ko'rsalaringiz, polvon lekin veldor sigir. Mana deyarli sog'ib oldik. Taqir to'ldirdi. Bo'ladi. Nima bo'lyapti, jam to'ldirdi. Yillar qalay ekan aka, o'zi. O'zi chiqsa zo'r. O'zi ko'rdiz aka, xolis aytdi aka. Napori gap yo'q, gap bor. Ko'pidi qani tepasi. Qaymog'i yarim. Qaymog'i ko'pidan, nima olasa. Qaymog'i ko'pidan Qirg'iziston sigirdiganlar kashan turibdi. Mana salomligidan ham o'z bilan turibdi, salomligi. Hamma yo'q joyida deydi, telefonlashib o'rasizlar. Chini ko'rsatmadi, yarashmasan. 6 kura. Katta-katta ko'rindi mana. Ma'lumotlarni to'g'rilasa yetarli bo'ldi. Sigir ishqozlariga bitta Qirg'iziston sigiri deganlarga bolasi nomasidan suti ham qo'yoq, suti ham ko'pidan. Ma'lumoti yetarli bo'ldi. Tavsiya qilib qolaman, xolasi sigir zo'r deganlarga menimcha Qirg'iziston sigiri yaxshisi. Bo'g'oz deganlarga bo'g'ozlarda mana xillaridan bular ham. Bular ham hozirgi sigirdan qolishmasa kerak, sut berish bo'yicha bular ham tavsiya qilib qolaman. Hammasi chiroyli ekan, sifat bo'yicha kelishganiga hamma yo'q joyida. Kelishtirib arzon qilib olib qo'linglar. Yaxshi mollar deganlarga, buzay, xunajim deganlarga xunajini zo'r ekan janoblar. Griffordning boshqacha ekan u. Polvon aka o'tayam. Qiziqqanlarga telefon nomer 91lik. 666 17 19 yana qochib qolasizlar. Telegramlar bor. O'za yaqinda yozsalaringiz ham javob beriladi. Telefon qilsalaringiz ham javob beriladi. Tanish bilish qanday shuruq aka, videoni podpisa qo'ysang yoki nomerlarni aytib olsalaring, yaxta bilganlarga yordam bo'ladi. Tutaylar ham 4 joyda ekan bu bo'g'ozga. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sigir bo'g'oz deganlarga xudo xolasa keyinchalik ham bular doim bo'ladi. Bemalol telefonlashib o'rasizlar. Sog' bo'linglar.